Eng yomoni, eng achinarlisi, ayrim shifokorlarimiz qiladida shu operatsiyalarni. Demak, siz Yo'q, demak, sizni rahmingiz kelmaydigan Yo'q, xirurgsiz. Chunki bemor bilmaydi, bemor tibbiyotdan xabari yo'q, bemor bilmasligi mumkinda. Bemor kelib, "Mani o'ldirib bering", desa, nima, shifokor rahmi kelib o'ldirib beraveradimi? Siz hozir judayam dahshatli narsalar haqida gapiryapsiz. Bariatriya vrach bilan patsientni bir umrga bog'lab qo'yadi. Biz 18 yosh bilan 60 yosh orasidagi bemorlarga tavsiya qilmaymiz. Ovqat yeyish nihoyatda ko'p hozirgi jamiyatimizda. Semizlik judayam katta muammo. Keling, statistikadan oldin man hayratda qolay, bir kunda nechta operatsiya qilasiz? O'sha jarroh mahorati operatsiya vaqtiga bog'liq emas. Tana vazni indeksi 35 dan kam bo'lgan bemorlar uchun bariatrik operatsiya tavsiya etilmaydi. Xalqimiz mana shuni tushunishi kerak: bariatriyani maqsadi hayot sifatini yaxshilash, u 180 kiloli odamni 55 qilish emas. U bechora sizni huzuringizga hayot sifatini yaxshilash uchun emas, o'sha 55 kilogramm bo'lish uchun kelgan bo'lsa-chi? Yo'q.